Do'stlar, balkim orangizda O'zbekiston tarixida o'tgan ajoyib shaxmatchilarni biladiganlar bo'lishi mumkin. Yoshi kattalar nazarda tutilmoqda. Ba'zilar balkim haqiqatdan o'tmishda O'zbekistonda qay darajada kuchli shaxmatchilar bo'lgan va ularning shaxmatga qay darajada o'zini yordami tekkan, tarixda ular nima bo'lib, kim bo'lib qolgan deb qiziqsangiz, bugungi uslubimiz strategiyadagi Borisenko profilaktikasi deb nomlanadi va Georgiy Konstantinovich Borisenko O'zbekistonda yashab ijod qilgan, shaxmat o'ynagan, o'z vaqtida to'g'ri, lekin unaqa bir talabgorlar musobaqasi yo jahon toji uchun bahsda chiqmagan bo'lishi mumkin, lekin o'zining g'oyalari, debyutdagi qarashlari, umuman olganda kuchli shaxmatchilarga sekundant, yordamchi murabbiy sifatida faoliyat yuritgani juda ko'plab bizga faxr tuyg'usini bizga mujassam qiladi. Professional shaxmatchi nimalarni bilish kerak? Taktika, pozitsion va strategik fikrlashi shart. Ushbu video darslar davomida siz o'z o'yin darajangizni oshirib borishingiz mumkin bo'ladi. Men Bobur Sattarov 5 karra O'zbekiston chempioni va xalqaro shaxmat ustasi. Endi esa do'stlar, keling Georgiy Konstantinovich Borisenko bizga o'zidan nima qoldirganligini ko'rib guvoh bo'lamiz. Ushbu vaziyatda Borisenko oq tonalarda, qoralarda esa jahon chempioni Tigran Petrosyan o'ynamoqda. Vaziyat eski Hind himoyasidan kelib chiqqanligi sizu bizga siri emas. Georgiy Konstantinovich Borisenko bu vaziyatga juda uzoq yillar tikilib, o'rganib, harakat qilib, nega endi eski Hind himoyasida bila turib, raqibning mana bu filini o'ynatish uchun qoralar F5 yurishini amalga oshiradi. Urilsa urildi, urilmasa piyoda F4 ga o'tadi va kelajakda J5, H5, J4 qilib shoh qanotida piyodalar bilan hujum qilishini biladi. Va nega endi shu narsaga men xalaqit qilishim mumkin emas deb ajoyib bir rejani o'ylab topadi. Va bu yillar o'tib, qariyb bir asr desak ham mubolag'a bo'lmas, ko'rib turibmizki, siz va biz o'rganayotgan strategik uslubga aylandi. G'oyasi aynan F5 yurishiga qarshilik qilish uchun maksimal darajada kuchlarni, odatda bu piyoda J3 da turgani bilan bog'liq bo'ladi, keyingi vaziyatlarda ham ko'ramiz. Maksimum F5 yurish imkoniyatini cheklab qo'yish bo'lar ekan. Keling endi Borisenko buni qay darajada bajargan ko'ramiz. J3, ot B7, ot H4. Piyoda albatta otni qo'riqlab turishi shart. Aks holda qoralar qayerdadir ot E4 zarbasini berib H4 dagi otni tortib olishi mumkin. Ot G8 ko'rib turibmizki, F5 tayyor holatda hozir yuraman deyapti. Farzansa 2 qo'ymaymiz. A6, A4, ot F6, fil D2, B6, A5. Demak, raqibga biz F5 yurishini qo'ymasdan, imkon bermasdan, o'zimiz esa asta-sekinlik bilan farzin qanotidagi mana shu A5, B4, umuman olganda rokirovka qilgan holda ruhni B1 va hujum qilishimiz kerak bo'lar ekan, raqibga esa F5 yurishini imkonini bermasdan. Qaytaraman, bu narsa ko'pincha eski Hind himoyasi Benoni strukturalarida sizga as otadi. BA, ot D1 ajoyib yurish. Ham fil A5 tortib olmoqchimiz. Kerak bo'lsa otni U3 ga qo'yib qo'shimcha kuch F5 yurdirmaslik uchun. Muammo shundaki, F5 yurmasa qoralarda o'yin yo'q. Petrosyan bo'ladimi, xohlasa Aleksandr Alyokhin bo'lsin, umuman 50 ta jahon chempioni bo'lmaydimi? F5 yurishini agar qoralar eski Hind himoyasida o'tkaza olmasa, qarama-qarshi o'yin yo'q. Ruh B8, fil A5, farzin 7, fil D2. Ot J4, H3, ot F6. Shoh F1, profilaktik yurish, H6. Ot Y3, ot H7. Ko'ryapmizki, yana F5 qilish uchun barcha kuchlarni to'plamoqda qoralar.
va oqlar ajoyib yurishni amalga oshirgan. Bu narsa uchun Borisenkoga bemalol qarsak chalaydigan darajada ish qilsak bo'ladi. Xo'sh, fil J4 F5 kelajakda yaqin 100 yillikda yura olmaydigan darajada qotirib muzlatib tashadilar. Farzin B7, fil C8, farzin C8. Shoh J2. Hamon F5 yurish imkoni yo'q. Bu yurilmas ekan, J7dagi fil uxlab o'tiraveradi. Ot J5 hujum. Ot endi kerakli ishni qildi. F3. Farzin B7 ga fil C3. Baribir F5 yurish imkoni yo'q. H4dagi otga e'tibor bering. J3dagi piyoda bilan birgalikda tursa, J6dagi piyoda har doim F7 orqali qo'riqlanish kerak va F5 yura olmas ekan. Va ushbu vaziyatda ot H7, ot J4, fil F6 yurishi va ming afsuski Georgiy Konstantinovich Borisenko ushbu vaziyat kompyuterning aytishi bo'yicha +3 ga yaqin, +2 dan yuqori. Shunday bo'lishiga qaramasdan biroz qo'polroq xatoga yo'l qo'ygan. Bu Zeitnotda, ya'ni o'yin so'ngida bo'lgan. Bu partiyani internetdan topishingiz oson. Ming afsuski mag'lubiyatga uchragan, lekin butun mazmuni, butun kerak bo'ladigan, o'rganadigan joyimiz bu o'sha J3 yurishi va otni H4 ga joylashtirib, raqibning bitta hisoblangan F5 yurish rejasini batamom chippakka chiqarsak va kelajakda esa o'zimiz farzin qanotida hujum qilishimiz mumkin bo'ladi. Gapim o'z isbotini ko'rish uchun navbatdagi vaziyatga e'tibor qaratamiz. Endi esa shaxsan Tigran Petrosyanning o'zi oq donalarda raqib Hort Vlastimilni aynan mana shu reja bilan raqibini qiynab tashlagan. J3, Y5, fil J2, ot chiqildi. Vaziyat deyarli o'xshash. H6, fil D2, ot E8. Ko'ryapmizki, F5 qilishga tayyor turibdi. Operatsiyani aynan Borisenkodan o'zlashtirgan Petrosyan ot va farzin birgalikda aynan mana shu yurishga qarshi ishni boshlashyapti. Agarda F5 hozir yursa, unda ot H4 bo'ladi. Farzin F6, J6 ketyapti. Urilib fil H3 dan keyin ko'ryapmizki, mana bu piyoda juda ham osilib qolib ketyapti va kelajakda bu narsani biz farzin bilan, kerak bo'lsa F4 yurishi bilan, umuman olganda hozir F5 qilish xavfli. Shunday ekan, tayyorlab ot sakrashiga tayyor bo'lish uchun shoh H7 yurildi. Ana endi esa A4. Hamon biz kutmoqdamiz. Agar F5 yurilsa, urilib ot H4 dan keyin yana F5 da juda ham nozik piyoda hosil bo'ladi. B6, A5, ruh B8, AB, farzin B6, ruh B1. E'tibor bering. F5 yurishini endi Petrosyan kutyapti. Yurilsa hozir uriladi, ot H4 dan keyin yoki bu piyodani tortib olish xavfi bor, yoki hujum qilganimizdan keyin shoh mana bu diagonal orqali jabr ko'rishi mumkin. Piyodani o'zini suraydigan bo'lsak, Y4da ajoyib katak paydo bo'ladi va shoh berib farzin H5 bilan biz hujumni kuchaytirishimiz mumkin bo'ladi. A6, fil H3, farzin B7, ot D1. Demak, oq fillar almashishiga biz rozimiz. Ot H4, ot C7, ot Y3. F5 yurishi yo'q, e'tibor bering do'stlar. Petrosyanni o'zi ham xuddi shu vaziyatda qanchalik qiynalganini esidan chiqarmaganda, o'shaning uchun ham bu rejani Borisenkodan o'rgangan. Farzin H3, B4. Mana Borisenko nima narsani qilmaganligini Petrosyan o'z ustida ishlab, ya'ni farzin qanotida tezroq B4 yurishini amalga oshirib, kontra o'yin olish kerakligi esidan chiqib ketgan Borisenkoni. Aks holda o'sha o'yinda ham Borisenko yutish kerak edi. Endi esa bu tarix. Ot D7, B5. Ruh kirdi, fil kirdi. Vaziyat esa juda og'ir ravishda qoralar faqat bosim ostida o'ynashga majbur bo'lib qoldi. E'tibor bering, butun boshli armiyasi faqat farzin qanotida tiqilib qoldi. F5 esa hamon yurilmayapti. C4 majburlikdan
Mana bu vaziyatga borishga to'g'ri keldi. Endi esa ot bolta yurishgandan keyin Hort Vlastimil garchi reytingi 2600 bo'lishiga qaramasdan mag'lubiyatni tan olgan. Navbatdagi vaziyat do'stlar, Darashkevich va Karasev Vladimir o'rtasida reja hamon o'sha J3 va otni H4 ga yo'llab, aynan F5 yurishi va F5 yurishiga profilaktika qilib qo'yishimiz kerak. J3 F5 yurildi. Mana nima uchun J3 yurilganda F5 xavfli. Hozir ko'rasiz do'stlar. Ot H4 J6 ga hujum. Majbur ravishda ot F4 yurishga to'g'ri keldi. Aks holda misol uchun shoh chiqadigan bo'lsa, F5 dan zarba va H5 ketyapti. Tayyorgarliksiz F5 yurilsa mana shunaqa asoratlarga olib keladi. Ot F4, fil F4 urildi, ot J6. To'g'ridan to'g'ri bitta piyoda tortib olindi. Sifat bermasligi uchun esa ikkinchi piyoda ham olindi. Ortiqcha ikkita piyoda 3 ta yurishdi. Menimcha yomon emas. Almashinuvlar bo'ldi. 2 fil bor-u, lekin ikkita piyoda yo'qligi baribir vaziyatda bilinarli darajada. Bittasi qaytarib olindi, lekin vaziyat oqlarda juda ham yaxshi hisoblanadi va oqlar qiynalmasdan bu vaziyatni g'alabaga erishtirgan. Navbatdagi vaziyat do'stlar, nima yurish kerakligini bilasizlar. Ot H4. Agar F5 hozir yurilsa, boyagi vaziyatlardan farqi J6 endi himoyalangan. Unda biz urib fil H3, farzan F6 ga esa ot E4 ga o'xshagan zarba berib, mana bu vaziyatga qo'rqmasdan borsak, ustunlik bizda juda ham katta bo'lib ketar ekan. Demak, ot H4 ga A6 partiyada yurilgan, mabodo fil F6 qilinsa, unda F3 urilsa JH, qochadigan bo'lsa fil J5. Shoh J7 ga esa farzan D2 dan keyin mana bu fil anchagina bosim uyushtirar ekan qora kataklardan, sababi qora fil yo'q. A6 shu uchun yurilgan. Fil D2, H5. Mana bu yurish esa batamom F5 kelajakda yura olmasligini tasdiqlovchi yurish. H3 qochildi, B4. O'zimiz esa A3 B4 mana bu piyodalarimiz bilan farzan qanotida hujum, bosim uyushtiramiz. B yo'lini ochib oldik. Egallaymiz endi. Raqib ruh 7 qilib qayerdadir B7 ga qarash va umuman F5 yurishini tayyorlamoqchi. Farzan A4. Bu otni bermaymiz albatta. Bittadan piyoda almashdi va ruh E3 yurishidan keyin Temir do'stimiz vaziyatga qarab qoralar uchun achinmoqda. Sababi o'yin boshlanganiga 23 ta yurish bo'lgan bo'lsa, e'tibor bering. 7 ta Spoh o'yin boshida qanday taxlangan bo'lsa, deyarli shunga o'xshash holatda turibdi. Bittagina fil chiqqan bo'lib qolyapti. Shu uchun ham oqlarda juda katta ustunlik. Mark Taymanov Efim Geller ustidan ishonchli g'alaba qozongan. Navbatdagi vaziyat esa do'stlar, aynan siz uchun uyda o'tirib chuqur o'rganishingiz uchun kerak bo'ladi. Demak, bu vaziyatda J3 yurishi qilingan va siz bizga F5 dan keyingi asorat qay ko'rinishda bo'ladi va F5 yurish mumkinmi yo'qmi izohlarda yozib qoldiring. Hozircha esa sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi darsgacha sog' va salomat bo'lasizlar.